Kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan eding, burunchang oqib. Bugun mana qo'lda dasturxon, sovchi keldi darvozam qoqib. Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydi o'ylar dilimni g'ashlab, nahot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsang dadangni tashlab. Derlar qiz bu palaxmon toshi. Azal shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib men dadangni qurshab oldi g'am. Bilmay qoldim, qachon cho'zding bo'y. Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab peshonangdan o'par choq qizim. Aytganingni olib bermasam yig'lar eding labingni tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib shodlanarding qo'limdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldimu suyishni ham do'ndirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin mensizlikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayin o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni teng yarmi yo'qday.